Katta qiz bo'lyapsiz. O'zi biladi. Yana rasmga tushib oling bitta kelin bilan. O'rtaga olib. Mana o'sha. Voy cho'sha, cho'sha. Rasmga tushib oling. Siz ham yonida tushing. Qarang, menga qarab turamiz. Ona rasmga olib qo'y. O pardani o'rmab qo'yappa, o'ni pardani bunday qilib, g'oyat xunuk bo'lib qolibdi. Sal yopib qo'ying. Pechkaga o'xshab. Ana. Qarab turinglar. Tortyapman. 1 2 3 ketdi. Zo'r chiqdi. Bo'ldi. Ana. Endi bitta duo qilib bering, chiqib ketishadi. Apa tushuntiring, ayting. Duo qiling, duo qiling. Qo'sha qarisi. Amin. Bexatar bo'lishga, tinchlik xotirjam. Ilohim. Kelasi kunlarga, beshik to'ylarga kelinglar. Allohu akbar. Kelsalar. Qulluq bo'lsin endi ikkovlaringga. Qulluq bo'lsin, qulluq bo'lsin.